Metallurg'ni ko'rdik. Birinchi turdayoq Lokomotiv bilan eng chiroyli o'yinlardan birini ko'rsatdi va qolgan o'yinlarda ham shunday bo'lmoqda. Sportchilar maydonga chiqib kelishyapti. Bekorga emas, eng tajribali referilardan biri Aziz Asimov mana shu o'yinga tayinlangani qiziqish yuqori va Dinamo Muxlisko birorta ochko jamg'ara olmagan. Xuddi shunday ko'rsatkich Surxonda ham. E'tibor bering. Murabbiylar zo'r, Dinamoda ham, Surxonda ham tarkib va bunyodkor bor. Ularda bittadan ochko bor. Bunyodkor endi bugun rasman e'lon qildi Sergey Arslonov jamoa bosh murabbiyi bo'lganini. Bu buyog'i ko'ramiz. Bu esa Samarqandliklar tarkibi Francis Nar himoyada ko'ryapmiz. 4-1-4-1 sxemasi. Bu Vadim Abramov tomonidan tanlangan sxema. Darvozada Rahmatov, Farhod Rahmatov va qolgan o'yinchilarni ham keyin mayli to'xtalib o'tamiz tarkib tanishtirilishi davomida. Metallurg sxemasiga ham e'tibor qaratamiz. Jamoa bosh murabbiyi Vesko Stashevich 3 himoyachilik sxemadan foydalanyapti. Bu hujumkor sxema. 3ta markaziy himoya, 2ta lateral, 1ta yarim himoyachi va hujumchi ortida 2 nafar futbolchi va qizig'i hujumning o'zida ham 2 futbolchi, ya'ni 2 hujumchi bilan o'ynaydi. Bu haqda keyinroq to'xtalamiz. Uchrashuvni oq rangli libosdagi futbolchilar, Dinamo vakillari boshlab berishdi. Ular bugun rasmiy mezbon va ekranning o'ng tomonidagi darvozani ular birinchi bo'limda muhofaza qilishadi. 5-0. Miyich to'pni o'zi burchakka tepib yubordi. Dilshod Rahmatullayev, Damir Timurov va Husniddin G'ofurov. Ana shu futbolchilar Metallurg tarkibida bir paytlar o'ynagan va ana endi Samarqandda faoliyatini davom ettiradi. Hozir ularning bittasi Husniddin G'ofurov asosiy tarkibda. Bu harakat qildi. Sharipovni to'pga egalik qilishga yo'l qo'ymadi. Mana bu yerda hujum bekobotliklardan yaxshi kombinatsiya, yaxshi zarba darvozabondan save. Birinchi xavfli hujumni ko'rdik biz. Farhod Rahmatov jamoasini qutqardi hozir. Mana shu qanotdan boshlangan edi hammasi va jarima maydoni ichida e'tibor bering. Mashg'ulotlarda qilingan ishni takrorlash. To'p yana bir yaxshi hujum ko'rib qolishimiz mumkin. Bekobotliklardan shunga qarab boryapti jamoa. Sharipov aldadi raqibni, pas berdi. Zarba oxirgi pallada himoyachi qutqardi. Bu 77-chi raqamdagi Dinamo vakili Vohidjon Oqbo'tayev edi. Zarba muallifi esa Shahzodbek Ubaydullayev bo'ldi. Ana mana shu ikki hujumchi Metallurgning oldingi ishchi vakillari hozir Dinamo darvozasi qarshisida xavfli vaziyat yuzaga keltirishdi. Sardor Abduraimov yana burchakdan to'pni o'yinga kiritadi. Metallurgning 7-chi raqami egasi darvoza tomon zarbanchi xavfli chiqdi. Asimovning ruxsati bor. To'pni o'yinga kiritish mumkin bo'ladi. Metallurg vakili shu yerda zarba yo'lladi. Save va gol! Abduraimov! Bekobotliklarning ketma-ket yurishlari o'z samarasini berdi. Metallurg kerakli vaqtda o'yinga temp qo'sha oldi. Bu yerda endi bilasizmi, jarima zarbasini amalga oshirgan futbolchining ham hissasi katta edi. Ko'rishingiz mumkin, to'p darvozabon yaqiniga borganda yerga sho'ng'idi. Bu yerda havas qilib bo'lmaydi Dinamo posboniga. Farhod Rahmatov qo'ldan kelganicha qaytardi to'pni, ammo ikkinchi urinishda Sardor Abduraimovga xalaqit qiladigan birorta futbolchi yo'q edi. Anvar Hoji Mirzayev xavfli bo'lishi mumkin. Mana bu yurish zarba ancha balanddan ketdi. Ancha baland. Uning muallifi Vohidjon Oqbo'tayev. 77-chi raqam egasi zarbalar soni ham ko'payapti. Faqat aniq emas bu zarbalar. Balki keyinroq aniqlashib boradi. Mana bu rakursdan ko'rishimiz mumkin. Juda noaniq. Thank you.
Azasin o'zi boradi futbolchi kelmasa. Ogohlantirish Abrorbek Toshqo'ziyevga. Uchrashuvning 41-daqiqasida. O'sha folni ko'rib olishimiz mumkin. Narxal deb o'tgan edi. Bu o'yinda taktik fol. Yan top edi bu. Qo'shib berilgan vaqt tugadi. Azasin ham final qushtagini chalib, birinchi taym yakunlab beryapti. 1-0 Sardor Abdurayev tomonidan urilgan gol. Hozircha bu taymda yagona bo'lib turibdi. Menimcha ikkinchi taymda futbolchilar ancha jonlanishadi. Dayev hujumda yolg'izlanib qolmasa kerak. Buning oldida Eminov, buning oldida Kojo va Xizat Xaliloflar paydo bo'ladi. Endi Xalilov chap qanotga joylashtirilgani bilan bilmadim qanchalik o'zini ko'rsata oladi, lekin u hujumni ortdan qo'llab-quvvatlash uchun juda zo'r. To'g'ri, u yoshlar terma jamoamizda ham ko'rganmiz qanotni va burchakdan to'pni endi bemalol o'yinga kirita oladi. Ruxsat ham bor buning uchun ikkinchi qavatdan uzatma. Darvoza tomon zarba berishga qo'yishmadi, lekin narxga qiyin bo'ladi. Hozir Metallurgda imkoniyat. Tashqi tomondan tegdi darvoza to'riga. Moyachilardan chiqqan demak. Yosovich. Azasinovga yana bir e'tiroz Yosovichdan. Libosimdan ushlab qoldi raqib deya e'tiroz bildirdi, lekin mana bu kadrni ko'rdi. Muxlislarga yoqmayapti mana bu holat, hushtakbozlik. Azasimov shifokorlarni chaqirdi. Stadionga ko'pgina muxlislar kelgan. Aynan bizga o'sha kameralarimiz o'rnatilgan chiroyli Hoji Mirzayev o'tib ketdi, sariq, darhol sariq. Bu qo'pollik uchun taktik foul, bu ham albatta 11-chi raqam egasi Daler Sharipov 54-chi daqiqada sariq olmoqda. Azasinovda xarizma juda zo'r. Referi sifatida mana e'tibor bering, hammasi qonuniy. O'ylab o'tirmasdan dar oldingi uzatma yaxshi. Mana bu yerda zo'r vaziyat bo'lishi mumkin. Nar xalaqit qilmoqchi darvozabon to'pni urdi. Boban Georgievichlar bor. Dinamodan ikkinchi qavatdan uzatma bo'ldi. Hoji Mirzayev zarba yo'lladi. Ortiqov o'z o'rnida Sanjar Shohmedovga. Hoji Mirzayev markazga qarab yurdi. Aynan unga pas. Hoji Mirzayev penaltimi? Yo'q. Yo'q. Azasinov e'tiroz uchun Sanjar Shohmedovga sariq va ketidan moliyaviy jarimasi ham boradi degani bu Dinamoga va moliyaviy jarima hozircha bitta bo'lmaydi. Agar hozir mana bu yerda simulyatsiya deb topilsa, Hoji Mirzayev ham bo'ladi. Ko'ramiz. Yaqinroqdan kadrni ko'rsak, xo'sh. Bahoni siz bering. Qarorni Azasinov markazga. Paslar Shohmedov chapdan yana qaytarildi Xalilovga. Ofsayd yo'q nazarimda. Xalilov ichkariga yaxshi pas, aqlli pas, aqlli hujum. Eminov o'tkazdi. Mana bu zarba! Sal qoldi. Hoji Mirzayev qo'lga tegdi deyapti. Azasinovning qarori boshqacharoq chiqmoqda. Ha, qaror aniq, qizil kartochka va penalti. Qo'l bilan ochiqcha o'yin. Endi men quloqchinda sharhlayotganligim uchun eshitildi. Azasinovning qarori penalti va qizil. Cho'ntakdan ol. Ha, ikkinchi sariq. Bu degani qizil. Dinamo uchun juda qulay imkoniyat yuzaga kelyapti. Abrorbek Toshqo'ziyev birinchi taymda ham sariq olgan edi. Qaysidir ma'noda keraksiz vaziyatda raqibni Francis Nar qaldab o'tgan edi. Uni ushlab qolgan edi maydon markazida. Bu esa ikkinchi sarig'i bo'ldi. Natijada qizilga olib keldi. Ko'ramiz. Mana bu yerda Hoji Mirzayevdan zarba. Yo'q, hozir bu rakursi ochiqli ko'rinmadi. Birinchi ehtiyotsizlik. Qo'lga tekkan. Qo'lni tanani kengaytirish hisoblanadi bu. Qo'l Hoji Mirzayev.
chap tomonga qaradi, o'sha tomonga yo'naltirdi. Hisob 1-1. 72-daqiqada Dinamo muvozanatni tiklamoqda. Ketma-ket hujumlar samara berdi. Birinchi taymda bekobotliklarda qanday bo'lgan bo'lsa, Dinamo ham xuddi shunday gol urmoqda. Ketma-ket hujumlardan so'ng Samarqanddan kelgan Muxlislar ko'chasida bayram va Samarqand ko'chalarida ham bayram. Chunki ishonamiz, ekran qarshisida juda ko'p samarqandlik futbol ishqibozlari. Vadim Abramov mamnuniyat ko'rmadim bu goldan so'ng uning yuzida, chunki g'alaba istaydi uning ko'ngli. Chunki u 3-ta o'yinda ketma-ket mag'lubiyatni qabul qilib oldi va qachondir g'alaba bilan o'z nomini oqlashi kerak bo'ladi. Balkim bugun, balkim boshqa safar, unisini bilmaymiz. Bizda hali 20 daqiqa. Narx qaytardi Shohmedovga, xavfli vaziyat. Mana bu yerda pas. Darvoza tomon zarba, gol! Xislat Xalilov 90+2-daqiqada Dinamoga g'alaba golini olib kelyapti nazarimda. Ajoyib hujum. Dinamo oxirigacha kurashdi. Dinamo oxirigacha yurish qildi. Kimga bag'ishlayapti bu golni Xislat Xalilov? Va mavsumdagi birinchi g'alaba sari yuryapti Dinamo. Hali vaqt bor Metallurgda, lekin bir kishi kam bekobotliklar. E'tibor bering, qanday pas Shohmedovdan va bosh bilan zarba. İkinci taymda Abramov jamoasi o'yinni jonlantirdi. Xalilov uzoq kutdi bu golni Dinamo. Butun ikkinchi taym davomida harakat qildi mana shu golda. Aziz Asimov, Sanjar Shohmedov misol bo'lmasa hakam bilan nishonlab yuborardi g'alabani. Va Dinamo dastlabki g'alabani qo'lga kiritayapti. Mavsumda ajoyib o'yin. Ikkinchi taymda jamoa haqiqatan ham comeback tomonga yurishni qildi. Haqiqatan ham g'alaba uchun harakat qildi Dinamo jamoasi va bunga erishdi. Bu yo'lda qizil kartochka ham foyda berdi baribir Dinamoga. Metallurgning o'yinini buzib yubordi, rejalarini buzib yubordi. Ammo qizil kartochka nimaning natijasi yuzaga keldi? Dinamoning harakatlari natijasi yuzaga keldi. Ha do'stlar, ajoyib o'yin. Birinchi taymda buning aksi bo'lgan bo'lsa-da, mana shu 2-45 daqiqalik menimcha bizga yaxshigina emotsiyalar taqdim etdi va qiziqarli bahs bo'ldi. Kela jamoaga ham mana shu o'yin uchun rahmat aytamiz. Samarqandlik muxlislarni, umuman Dinamoga muxlislik qilganlarni ajoyib g'alaba bilan tabriklaymiz. Jamoa birinchi g'alabaga